Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hozirda bir mebel bozoriga kelganmiz. Ko'rib baho berasizlar hozir. Xaytek fasondagi термоmiz bu. Отпечаткали. Mexanizmlari полный yaxshidan, доводчикli. Bitta joyiga ahamiyat berib qo'yasizlar. Ichlari materiallardan tortib qo'yganmiz, chiroyli qilib, ziraklar qirmaydi. Bu servantimiz 2,5 ga balandligi 2,20. Bu shkafimiz. Shkaflarimizni kashmirga qora qilib ishlab berganmiz. Спальный sini ham ko'rsatib qo'yasiz. Спальный si bu bo'ladi. Светильник lari bor, uch xil цвет lar yonadi, soatlari bor. Bu komplektimizni narxi 11,5 million so'm. Bo'ladigan narxi. Endi bu fasonga keladigan bo'lsak, крашеный dan краска lar, servantimiz bu. Термоmiz bu, shkaflarimiz bu. Полный oshmoshlar yaxshidan, доводчик lidan. Bu sekin tortib oladi. Bunimiz narxi 10 million so'm qilib beramiz buni. Bo'ladigan narxini. Ko'rib ko'rsatib qo'yasiz. Bu yerda keyin shkafi bu. Bu ham крашеный endi. Ichlari chuqur yaxshidan. Ha, полка li, oshmoshlar доводчик li. Bularimiz ham цвет lari o'chib yonadi hammasi. Panda fason deyiladi. Термосini ko'rsatib qo'yasiz bu yerda. Термоsi. Buni.